Xayrliku, hammaga qizlar yaxshimisizlar? Men Usmon uchun shunaqa o'yinchoq buyurtma berdim. Bu juda ham foydali o'yinchoq, shuning uchun sizlar bilan ham bo'lishmoqchiman. Bu o'yinchoqning ichki qismi mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bunda har xil shakllar bo'ladi va bolajonlar bu shakllarni har bitta shaklni o'z o'rniga to'g'ri joylashtirishi kerak bo'ladi. Bu bolajonimizning aqliy rivojlanishi uchun juda ham foydali o'yinchoq. Sizlarning bolajonlarga yoki jiyanlarga mushni qo'ychoqlarni buyurtma berib, ularni xursand qilinglar.